Rahmat Ato. Ö Rahmat Ato. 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 Sizga nima qildi Rahmat Ato? Rahmat Ato. Siz kim bu ahvolga soldi Rahmat Ato? Rahmat ota. Rahmat ota. Rahmat ota. Rahmat ota. Rahmat ota. Rahmat ota. Sizga nima bo'ldi Rahmat ota? Qo'shnilar aytadi nima bo'ldi Rahmat ota? Yo'ltasiga chaqir yordamga. Hozir. Bugun soat 12:30larda 60 yoshlar atrofidagi otaxonning uyiga bosqinchilar kirgani to'g'risida xabar tarqadi. Bo'lib o'tgan voqeani batafsil gapiringchi. Hovlida o'tirgandim. Darvoza taqillagan. Kim bu? Rahmat ato. Kelinglar bolam. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Rahmat, kelinglar bolam. Assalomu alaykum. Biz tuman gazdan kelganman. Xizmat. Uyingizda gaz xavfsizligi ta'minlanganmi yo'qmi tekshirmoqchimiz. Ha, kelinglar. Qayerda ekan hisoblagich aka? Mana mana shu yerda bolam. Jon boshiga to'laysizmi aka? Hisoblagich bo'yicha to'layman bolam. Bu bir o'zim tursam. Uyog'ini eshita olmayman. Uyda yana kimlar bor edi? Bir o'zim yashayman-ku. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum, voy, kelinglar. Opajon, biz tuman gazdan keldik. Uyingizda gaz xavfsizligi ta'minlanganmi yo'qmi tekshirmoqchimiz. Kiringlar, kiringlar, marhamat, kiringlar. Kiringlar, kiringlar. Mana bu oshxonamiz. Kech.
Xo'sh, pullar qayerdaligini aytasizmi? Sizga gapiryapman. Aytasanmi pullar qayerdaligini? To'xta, bir narsa demoqchi. Mana shu quloqimdan boshqa hech narsa yo'q. Yomonmas. Men rahmat keltirmoqchi bo'lmayman. Uni tuqqaydi-ku. Adam. Ishurim, qandoq pullarga qoldim? Ey Alloh. Shuncha boylik. Bola jonim. Bir o'zingga ko'plik qilmaydimi? Narsam hamda boshqa hech narsam yo'q. Pullar qayerda? Taqinchoqlar qayerda? Qayerga bekitgansan? Ishon, menga boshqa hech narsam yo'q, bola jonim. Bo'lishi mumkin emas. Ishon, ilam menga. Agar boyliklaringni bermasang, mana shu yerdan o'liging chiqadi. Ishon, menga boshqa hech narsam yo'q, ishon, ilam. Ishon, ilam menga boshqa hech narsam yo'q. Bormi nimadir? Oxvoyini hech kim eshitmaydi. Hech narsam yo'q, ishoninglar. Hozir ko'ramiz. Sen ham uning bormi? Sen ham uni tutganmi? Qara yaxshilar. Javonlar deqin. Rahmat otaning xonadonida bo'lgan voqea o'rganilayotgan vaqtda bu qishloqning nargi burchagida yashaydigan Nargiza ayaning uyida ham xuddi shunday jinoyat sodir bo'lgani haqida xabar kelib tushdi. Nargiza ayani ham qo'shnilari qo'l oyog'i bog'langan holda topishgan. Yaxshilab tanladingmi? Ha, qishlog'ida 3ta yolg'iz yashaydigan odamlar bor ekan. Qaydan biladi uni yolg'izligini? Balkim u bukun bilan yashar. Yo'q, o'g'li chet elga ketgan. Katta-katta pul jo'natib turadi. Ho, ana o'tirgan cholmi? Ha, xuddi uyini kuzatdingmi o'zi? 2 haftadan beri kuzataman. Deyarli hech kim bilan aloqasi yo'q. Faqat o'sha darvozadan bir bola chiqib, ovqat olib kelib berib turadi. Soat nechilarda? Ko'pincha kechki soat 6larda. Boboyning telefoni bormi? Eski rusumdagi kichkina telefon ishlatadi. Yaxshi. Bunaqa chollarni bilaman. Ekranga ko'zi o'tmay 2 soat titkilaydi. Biz kirganda hech kimga telefon qila olmaydi deysiz-da. Ulgurmaydi ham. Har ikkala jinoyat ham bir-biriga o'xshash, shundaymi? Surishtiruv natijalariga ko'ra bosqinchilar faqat keksa va yolg'iz kishilargagina hujum qilgan. Bu qishloqda yana necha nafar shunday kishi bor? Biz to'plagan ma'lumotlarga ko'ra 3 nafar. Mahalla hududida voqea sodir bo'lgan joy atroflarida kuzatuv kameralari yo'qmi? Afsuski yo'q. Jabrlanuvchilarning biri jinoyatchilarning mashinasi Lacetti rusumida. Ikkinchisi Nexa rusumida degan ko'rsatma berdi. Demak, shu rusumdagi mashinalar egalarini o'rganish kerak. Bundan tashqari, gaz idoralarida ishlaydigan xodimlarni surishtiring. Xo'p.
Kerak bo'lsa qo'shimcha kuch jalb qiling. Ha yana. Soxta hujjat tayyorlash bilan bizda ichki ishlarda ro'yxatda turuvchi barcha shaxslarni o'rganib chiqing. Xo'p bo'ladi. Ruxsat eting. Bajaring. Endi boy aka, rejani ayting. Kimnikidan boshlaymiz? Qisqasi gap bunday. Avval Rahmat otanikidan boshlaymiz. Meni mashinamda boramizmi? Ha. Uni kuzatganimizda meni mashinam tanib qolishgan. Keyin kimnikiga? Doston. Nargiz ayanikida vaziyat qanday? Ertaga qizinikiga ketish kerak. Qandaydir bazim bor emish. Ha. Ertaga og'ir kun bo'lar ekan. Nega? Chunki ertaga ikki kishinikiga tushamiz. Doston, sen Rahmat otani uyini yig'ishtirganimizdan keyin mashinang bilan orqamizdan borasan. Biz ana u kampirning uyini tozalab qaytamiz. Xo'p. Yaxshilab uxlab olaring. Men guvohnomani tayyorlab qo'ydim. Yaxshi. Menga qaralaring. Dovdirash yo'q. Kelishdikmi? Xo'p. Nimalarni aniqladingiz? Gaz idoralaridagi xodimlar o'rganib chiqildi. Xo'sh. Shubhali shaxslar yo'q. Mashinalarchi? Ular ustida surishtiruv ishlari olib boryapmiz. Soxta guvohnoma masalasi nima bo'ldi? Avval shu ish bilan shug'ullangan bir kishini topdik. Xo'sh. Surishtiruv natijalariga ko'ra Anvar ismli shaxsning iltimosi va moliyaviy qo'llab-quvvatlash yordamida guvohnoma tayyorlab bergan. Mijozi bilan avvaldan tanish bo'lgan ekanmi? Ha, o'zining ham qishlog'i ekan. Anvarni topdingizmi? Topdim, lekin gaplashmadim. Sizni buyrug'ingizga qarab turibmiz. Suratlarini jabrlanuvchilarga ko'rsating. Xo'p bo'ladi. Hozir sizga jinoyatda gumon qilingan shaxslarning suratlarini ko'rsataman. Xo'p, qani. Ana mashin, mashin. Adashmayapsizmi? Yo'q, xuddi shu bola. Eshikdan kirganan shu. Kalla qo'yganam shu. Tushunarli. Biz ham shu bo'lsa kerak deb o'ylagandik. Demak, siz kerak bo'lsangiz yana sizni chaqiramiz. Hozir boraman. Darvoqa yolg'iz yashaydigan keksalarning yana biri haqida gapirgan edingiz. Ha. Bosqinchilar nega uni uyiga tushmagan? Nega paysalga solishyapti? Surishtirdim. Ancha nochar yashar ekan. O'sha qishloqda yashaydigan keksa bilan uchrashishimiz kerak. Xo'sh-xo'sh. Reja bor. Yaxshi. Shubhali shaxsni qo'lga olishga yetarli dalillar bo'lmagani uchun jinoyatchi aybini tan olmasligini bilib, tergov bir xila ishlatishga majbur bo'ldi. Mana bu rasmlarga qarang. Sizga o'xshagan qanchadan qancha himoyasiz insonlar jabr ko'rishgan. Yordam bermasangiz bo'lmaydi. Bu juda muhim ish. Ular meni o'ldirsa-chi? Xavotir olmang. Biz yoningizda bo'lamiz. Baribir qo'rqayapman. Keling, shu ishni qilmay qo'ya qolaylik. Tushunsangiz-chi? Katta jinoyatni ochish uchun sizdan kichkinagina xizmat talab qilinyapti. Mening xavfsizligim to'liq ta'minlanadimi? Albatta. Lekin siz boshqa odamlarga chindan ham lotereyada yutgandek ko'rinishingiz kerak. Buni hamma sezish kerak, sizning kayfiyatingizdan, yurish-turishingizdan, uy olmoqchi bo'lganingizni, mashina olmoqchi bo'lganingizni mahallaga aytishingiz kerak. Tushundingizmi? Roziman.
Dikkat dikkat, hadi kılgen manzul tamam gitmekte. Durup güzel bunu devam ettirin. Normalim bizimle almayışı gereğini geçmekte. Durup güzel bunu devam ettirin. Tinchib qoldimi? Ha. Demak, xulashga ulgurgan. Kiraversak bo'ladimi? Ko'nglim nimanidir sezyapti. Menimcha bugun ishlab bo'lmaydi, yo'q. Bu nima deganingiz, boy aka? Ruhni tushirmang unaq qilib. Nima bo'lsa bo'lar. Ketdik. Topshiriqni a'lo darajada bajardingiz. Sizga katta rahmat. Rahmatjon otani uyni kuzatgani Nexia bilan. O'g'irlikka tushgani esa Lacetti bilan borganmiz. Nargiza yanikida esa shuning aksi bo'lgan. Yarim yo'lda mashina almashdik. O'ljani Doston olib ketgandi. Avval ham 1-2 jinoyat qilib jazoimni olgandim. Bu gal ham nafsim tiy olmadim. Qilgan ishimdan afsusdaman. O'zim g'ishq yubsatardim. İşlerim yürüşmedi. Bunu Anavar aka bilip bu işe tortdi. Avval mayda o'g'irliklar qilib yurdik. Keyin kattaroq ishga o'tish istagi tug'ildi. Yolg'iz, lekin puli ko'p qariyalarnikiga o'g'irlikka tushdik. O'sha paytlari ham noto'g'ri ish qilayotganimni bilardim. Lekin oson yo'l bilan katta pul topishga juda ham qiziqib ketgandim. Meni kechirishlarini so'rayman.